zamonasida Bursada Ahmad degan bir odam, ya'ni Turkiyada Ahmad degan bir odam suvi bo'lmagan bir mahallada yoki biron bir qishloqda bir quduq qazigan ekan. Quduq qazib bo'lgandan keyin katta yozuvda hammaga halol, musulmonlarga harom deb yozgan ekan. Turkiya bugungi kunda ham ma'lum va mashhur, uning taqriban 80% aholisi musulmon. O'sha paytda Usmoniylar xalifalik davrida 90-95% musulmonlar bo'lgan. Shunda bu gap, bu bo'layotgan holat, u yozuvdagi bu bitik hammani ixtilofga soldi. Nimaga bunday? Tabiiy, bu gaplar, bu yozuvlarni so'zi, qilinayotgan ishlar xalifagacha yetib bordi. Xalifa bir odam qo'yib Ahmadni qozi orqali chaqirdi. Qozi Ahmadga aytarkan: "Ey Ahmad, sen nimaga bu ishni qilding? Hammaga halolu, musulmonlarga harom. Nega bunday? Nega sen ixtilof chiqaryapsan? Quduqni qaziding Allohning yo'lida, fi sabilillah, savob yo'lida. Endi qo'yaver, hamma tanovul qilaversin. Nega savob ish qilib bo'lganingdan keyin, quduqni xolis Allohning roziligi uchun qazib bo'lganingdan keyin o'zing musulmon bo'la turib, nega sen fi sabilillah hammaga bir xil quduqni ixtiyoriga topshirmasdan hammaga halolu, musulmonga halol emas deb yozib qo'yibsan?" Ahmad aytdi: "Men buni senga aytmayman, qozi. Men buni faqat sultonga aytaman, xalifaga aytaman, podshohga aytaman." Qozi bu gapni podshohga eltib berganida Ahmadni sulton chaqirdi. Sulton Ahmadga aytdi: "Yozgan bitigingni ma'nosini bizga ayt. Nimaga bunday yozding?" Ahmad aytdi: "Meni bu so'zim dalillar va isbotlar talab qiladi. Shu ishni menga qilib bering," dedi. Sulton aytdi: "Ey Ahmad, sen o'zi bir noto'g'ri ish qilgan bo'lsang, bizni aholimizni 90-95% musulmon bo'lsa, men ham sen ham musulmon bo'lsang, bu ishni nimaga qilding? Va bu ishni qilganing bir tomonda, sen nimaga dalil va hujjat so'rayapsan? Seni u hujjat va dalillaring, isbotlaring kor qilmasa, seni men nima qilay deganda, meni bir umr zindonband qiling," dedi Ahmad. Xalifa: "Xo'p," dedi. "Nima qilish kerak? Siz borib yahudiylar ibodatxonasidan bir ravvinni keltiring." Ya'ni yahudiylar ibodatxonasini imomi, endi ravvin deyiladi. Xo'p, keltirdilar. "Nima qilaylik? Endi buni bir hafta qamab qo'yamiz," dedilar. Xalifa aytganday qildi, sulton aytganday qildi. Ravvinni bir hafta qamab qo'ydilar. Yahudiylar ibodatxonasining boshqaruvchisi. Bir hafta ichida nima bo'ldi? Bir hafta ichida yahudiylar podshohga keldilar: "Nimaga bizni ravvinimizni qamab qo'ydingiz? Biror bir ish qilgan bo'lsa, mana biz jarimasini to'laymiz. Yo biror bir ish qilishlik kerak bo'lsa, mana biz qilamiz. Yoki u gunohkor bo'lsa, to'xtang, u bizni ibodatxonamizni yurg'izsin, faoliyatini davom ettirsin. Biz boshqa bir odam beramiz, uni qamab qo'ying," degan takliflar bilan kelishdi. Bir hafta o'tdi. "Yo'q," dedilar, uzr so'radilarda ravvinni jo'natdilar. Qaytib ibodatxonasiga eltib qo'ydilar. Ibodatxonaga borgandan keyin yahudiylar sultonga sovg'alar, tashakkurnomalar, rahmatlar aytishdi. Sulton aytdi Ahmadga: "Endi nima qilaylik?
endi xristianlar ibodatxonasidan bir popni topamizda, uni bir haftaga qamab qo'yamiz dedi. Xristianlar ibodatxonasidan bir popni oldilarda yana uni bir hafta qamab qo'ydilar. Ularda ham xuddi shu taklif. Nima bo'ldi? Jarimasini to'laylikmi? Biron bir unga avf yo'qmi? Hamma joydan mehmonlar shu taklif bilan chiqyapti. Bir hafta o'tdi-da uni ham ozod qilib yubordilar. Tashakkurnomalar, sovg'alar, yaxshiliklar, sultonni haqqiga yaxshi duolar bo'ldi. Endi nima qilamiz dedi sulton Ahmadga. Ana endi borib madrasadan yoki biror bir masjiddan olim yoki imomni olamizda bir haftaga qamab qo'yamiz. Shunday qildilar. Imomni oldilarda zindonman qildilar bir hafta. Uni hech kim so'ramadi. Qaytanga xalqqa gap tarqaldi. O'zi yomon odam ekan-ku, biz uni orqasidan namoz o'qib turar ekanmiz uni. O'zini yomonligini biz bilmas ekanmiz buni. Uni na hech kim so'ramadi, na bu ishni nimaga qilindi deb sababini ham so'ramadilar. Bir haftadan keyin uni qo'yib yubordilar. Qo'yib yuborsalar jamoat u imomni o'sha masjidga, o'sha olimni madrasaga qo'ymadi. Endi sen yomon odam ekansan. Qozi seni, sulton seni hech narsadan hech narsa qamamaydi. Dedilar. Shunda Ahmad aytgan ekan sultonga: "Ey sultonim, ey xalifa. Bularni bo'lgan voqeani ko'rdingiz. Endi men halol mehnat qilib topgan qudug'imni shularga beraymi? Shular foydalansinmi, siz o'zingiz ayting" deganda sulton kulib tabassum bilan aytgan ekan: "Ey Ahmad, bularga-ku seni qudug'ingdagi suv u yoqda tursin, bularni shu havodan nafas olgani ham hayf" degan ekan. "Menga bo'lsa-ku shu dunyodan ularni nafas olgani qo'ymasdim" dedilar.